Aziz do'stlar, endi e'tiboringizga Oxunjon Madaliyev ijrosida Turkman qiz deb nomlangan qo'shiqning davomini havola etamiz. Rahmat. Aziz do'stlar, ozgina gapirib qo'yishim kerak ekan. Shu biz Turkman qiz degan bir qo'shiq aytsak, hammamiz yaxshi ko'rib qo'shiqlarini eshitamiz, yaxshi ko'ramiz. Xalqimizni sevimli xonandasi Yulduzxon Usmonova o'z ko'ngildagi javoblarini aytgan ekanlar. Biz ham shunga o'z ko'nglimizdagi ozgina javobimizni hozir sizlarga aytib beramiz. Gunohmidi qay millatni sevish asli? Mitti yurak din tanlamas sevgi fasli. Gunohmidi qay millatni sevish asli? Mitti yurak din tanlamas sevish fasli. Turkmani qiz ham turk otaning asl nasli. Turkmani qiz ham turk otaning asl nasli. Yulduz xonim rashk qilmangiz zamon zayli. Or qilsangiz uzun ko'ylak kiying mayli. Yulduz xonim rashk qilmangiz zamon zayli. Or qilsangiz uzun ko'ylak kiying mayli. Sochni qirqmang kalta ko'ylak qurib ketsin. Turkistonga xonatlaslar to'lib ketsin. Sochni qirqmang kalta ko'ylak qurib ketsin. O'z yurtimga xonatlaslar to'lib ketsin. Yomonlaridan yuqqan odat bo'lib ketsin. Yomonlaridan yuqqan odat bo'lib ketsin. Yulduzxon mendan xafa bo'ling mayli, ammo uzun ko'ylak kiying zamon zayli. O'zbek qizlar mendan xafa bo'ling mayli, ammo uzun ko'ylak kiying zamon zayli. Turkman qizni tanlaganim alam qilsin. Nima qilsa o'sha qosh qalam qilsin. Turkman qizni tanlaganim alam qilsin. Nima qilsa o'sha qosh qalam qilsin. Mayli yana Yulduz xonim ta'na qilsin. Mayli yana o'zbek qizlari shama qilsin. Turkman qizga ko'ngil qo'ysam ko'z tufayli, or qilsalar uzun ko'ylak kiysin mayli. Turkman qizga ko'ngil qo'ysam ko'z tufayli, or qilsalar uzun ko'ylak kiysin mayli. Muhammadning gunohidan o'ting qizlar, Axir uni shoir qilgan o'zingizlar. Hofiz bola gunohidan o'ting qizlar, axir uni hofiz qilgan o'zingizlar. O'zbekmisiz o'zbekona kiymayli, o'zbekmisiz o'zbekona kiymayli. Bas yetadi Yevropacha moda sayli. O'zbekmisiz o'zbekona kiymayli, bas yetadi Yevropacha moda sayli. Turkman Muhammadning bahonasi, kalta ko'ylak kiyganlarga kinoyasi. Turkman ham hofiz bola bahonasi, sochni qirqqan go'zallarga kinoyasi. Ahli islom, ahli idrok himoyasi, ahli islom, ahli idrok himoyasi. Kimni sevish aslida-ku yurak mayli, or qilsalar uzun ko'ylak kiysin mayli. Kimni sevish aslida-ku yurak mayli, or qilsalar uzun ko'ylak kiysin mayli. Aylanaman sharqni kezib aylanaman, uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman. Aylanaman sharqni kezib aylanaman, uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman. O'z yurtimni yulduzlari tushunmasa, men baribir turkman qizga uylanaman. O'zbegimni go'zallari til bilmasa, uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman. Uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman. Uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman. Rahmat. Rahmat. O'zbek qizlar xafa bo'lmanglar, men sizlarni juda yaxshi ko'raman. O'zbek qizni bag'ri bilan dog'lama, ey Oxunjon, turkman qiz deb yig'lama. O'zbek qizni bag'ri bilan dog'lama. O'zbek qiz ham boshidagin ko'radi, vaqti kelsa uzun poycha kiyadi. O'zbek qiz ham boshidagin ko'radi, vaqti kelsa uzun poycha kiyadi. Uzun ko'ylak turkman qizga merosdir, o'zbek qizni qoshi ko'zi charosdir. Uzun ko'ylak turkman qizga merosdir, o'zbek qizni qoshi ko'zi charosdir. O'zbek qizga xonatlasi yarashadi, turkmanlarni ko'rsa ko'zi qamashadi. O'zbek qizga xonatlasi yarashadi, Turkman og'a ko'rsa ko'ti qamashadi. O'zbek qizni uyaltirma Oxunjon, Turkman qizga bo'laverma mehribon. O'zbek qizni uyaltirma Oxunjon, Turkman qizga bo'laverma mehribon. Turkman qiz ham seni aldab ketadi, ohularing Yulduzxonga yetadi. Turkman qiz ham seni aldab ketadi, ohularing o'zbek qizga yetadi. Shunda sen ham o'z yo'lingga qaytarsan, yig'lab yig'lab xonatlasni eslarsan. Shunda sen ham o'z yo'lingga qaytarsan, yig'lab yig'lab xonatlasni kuylarsan. Oxunjon Turkman qiz deb yig'lama, Yulduzxonni tan berar deb o'ylama. Sen Oxunjon Turkman qiz deb yig'lama, o'zbek qizni tan berar deb o'ylama. Bir kun meni bilishingiz bor, uzun ko'ylak kiyishingiz bor. Farg'onada qo'shiq aytibsiz, titrab qolgan chinorlar aytdi. Farg'onada qo'shiq aytibsiz, titrab qolgan chinorlar aytdi. Marg'ilonlik kumushlar emas, uzun quloq devorlar aytdi. Marg'ilonlik kumushlar emas, uzun quloq devorlar aytdi. Ko'ngil ekan biroz og'rindim, Turkman qizni battar sog'indim. Ko'ngil ekan biroz og'rindim, Turkman qizni battar sog'indim. Buncha shirin tergapsiz yulduz, ammo jinday sergapsiz yulduz. Buncha shirin tergapsiz yulduz, ammo jinday sergapsiz yulduz. Turkman qizga oshiq yigitning hali yaxshi bilmabsiz yulduz. Turkman qizga oshiq yigitning Hali yaxshi bilmaysiz yulduz. Bir kun meni bilishingiz bor, uzun ko'ylak kiyishingiz bor. Bir kun meni bilishingiz bor, uzun ko'ylak kiyishingiz bor. Yaman Ashxobodga boraman debsiz. Tush ko'ribman yaxshimi yomon, Ashxobodga boraman debsiz. Yo'l bo'lsin yulduzxon desam, o'zim sovchi bo'laman debsiz. Yo'l bo'lsin yulduzxon desam, o'zim sovchi bo'laman debsiz. Qayting dedim yo'lingiz ko'sin, aynib qoldi Muhammad Yusuf. Qayting dedim yo'lingiz ko'sin, aynib qoldi Muhammad Yusuf. Aynib qoldi Muhammad Yusuf. Aynib qoldi Muhammad Yusuf. Marhamat Oxunjonga, ya'ni do'stim Yago sizga qaratib javob 3 qo'shig'i. Marhamat. Bu boshima bu g'alvani kim berdi? O'zbek qizi Oxundan ne kun ko'rdi? Bu g'alvani bu boshima kim berdi? O'zbek qizi Oxundan ne kun ko'rdi? Mardni emas nega ojiza ko'rdi? Kim zo'r endi mana Oxun bilib qo'y. Mardni emas nega ojiza ko'rdi? Kim zo'r endi mana Oxun bilib qo'y. Uzun ko'ylak yarashadi ko'rib qo'y. Turkman o'zbek aslidagi bir bandi, Oxun dardi bir bor sevmoq ekanda. Turkman Oxun o'zbeklarni bir bandi, Oxun dardi bir bor sevmoq ekanda. Oltariqda kutgan turkman ekanda, ey kim zo'r endi mana Oxun bilib qo'y. Oltariqda kutgan turkman ekanda, ey kim zo'r endi mana Oxun bilib qo'y. Uzun ko'ylak yarashadi ko'rib qo'y. Bezovta qalbingga men tosh otdimu, yo uyqingda ham qo'rqitib yubordimmi? Bezovta qalbingga men tosh otdimu, yo uyqingda ham qo'rqitib yubordimmi? Tushingni qo'y unda seni ko'rdimu, kim zo'r endi mana Oxun bilib qo'y. Tushingni qo'y unda seni ko'rdimu, kim zo'r endi mana Oxun bilib qo'y. Uzun ko'ylak yarashadi ko'rib qo'y. Bu boshima nega sendin kelasan? O'zingni bos nega yurib yelasan? Bu boshima nega sendin kelasan? O'zingni bos nega yurib yelasan? Baribir ham o'zbegimga kelasan. O'zbek qizi Oxunjonni ko'rib qo'y. Baribir ham o'zbegimga kelasan. O'zbek qizi Oxunjonni ko'rib qo'y. Turkman qizga mendan salomlar deb qo'y. hali yoshlik qilaman. Turkmancha emas, men o'zbekcha bilaman. Sovchilikka hali yoshlik qilaman. Turkmancha emas, men o'zbekcha bilaman. Senga kelin so'rab nima qilaman? Kim zo'r endi mana ohon bilib qo'y. Senga kelin so'rab nima qilaman? Kim zo'r endi mana ohon bilib qo'y. Uzun ko'ylak yarashadi ko'rib qo'y. Bu boshima nega sen teng kelasan? O'zingni bos, nega yurib kelasan? Bu boshima nega sen teng kelasan? O'zingni bos, nega yurib kelasan? Baribir ham o'zbegimga kelasan. O'zbek qizi Oxunjonni ko'rib qo'y. Baribir ham o'zbegimga kelasan. O'zbek qizi Oxunjonni ko'rib qo'y. Turkman qizga nomimdan salom deb qo'y. O'zbek qizi Oxunjonni ko'rib qo'y. Turkman qizga nomimdan salom deb qo'y. Yulduzxonga 4-javobi do'sti Yagodan ketyapti bu. Bilipsiz Yıldız Hanım uzun köylek kiyipsiz. Bizga shuni o'zi kerak bilipsiz. Turkman qizku bir gap bo'ladi, ammo bog'dan kelsam sizchi tog'dan kelibsiz. Turkman qizku bir gap bo'ladi, ammo bog'dan kelsam sizchi tog'dan kelibsiz. Osmoningiz tiniq bo'lsin Yulduzxon, fe'lingiz ham siniq bo'lsin Yulduzxon. Osmoningiz tiniq bo'lsin Yulduzxon, fe'lingiz ham siniq bo'lsin Yulduzxon. Qo'rqoq emasdir, sizsiz bizga ilhom sira kelmasdir. Andishaning oti qo'rqoq emasdir, sizsiz bizga ilhom sira kelmasdir. Nurxonnimi, kumushnimi gapirmay, hatto Zaynab senlashni ham bilmasdi. Nurxonnimi, kumushnimi gapirmay, hatto Zaynab sen deyishni bilmasdi. Zo'rman deb siz zo'r bo'ling ey iloyim, bilib qo'ying zo'rlar bo'lar muloyim. Zo'rman deb siz zo'r bo'ling ey iloyim, bilib qo'ying zo'rlar bo'lar muloyim. Yulduz xonim mayli sizga yon beray, jon so'rangiz mayli sizga jon beray. Yulduz xonim mayli sizga yon beray, Jon so'rangiz mayli sizga jon beray. Uzun ko'ylak egningizdan tushmasa, ko'zim quvnab keyin sizga tan beray. Uzun ko'ylak egningizdan tushmasa, ko'zim quvnab keyin sizga tan beray. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Rahmat. Shu opalarimizga, singillarimizga bir savolim borki, shu haqiqiy bir ayol kishiga xos bo'lgan soch necha yillarda o'sishi mumkin endi bundan buyog'i? 10 oy? 5 yilmi? Ha, kimdir aytadi 5 yil, kimdir 10 oy, kimdir. Endi taxminan bir 3-4 yil, bir 5 yillargacha agar paridi kiyib chiqmasalar uzun qilib hisobga o'tmaydi endi javob soch o'chmaguncha. Mayli sizga yon beray, jon so'rangiz mayli sizga jon beray. Yulduz xonim mayli sizga yon beray, jon so'rangiz mayli sizga jon beray. Uzun ko'ylak egningizdan tushmasa, ko'zim quvnab keyin sizga tan beray. Uzun ko'ylak egningizdan tushmasa, ko'zim quvnab keyin sizga tan beray. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Oxunjon Madaliyev. Bitta yangi qo'shiq aytib bermoqchiman, ruxsat bersalar. Bu qo'shiqning nomi Uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman degan. Sababini aytib beray. Bu o'sha turg'unlik yillarida ham bizda urf odatlarimizni taqiqlab qo'yishgan paytda ham e'tibor bergan bo'lsalaring, o'sha turkman qizlar o'shanda ham uzun ko'ylak, sochlari uzun. Hozir ham shunaqa shaharga kelsa ham, qishloqda yursa ham. Shuning uchun shuni Muhammad Yusuf ko'rib qopti. Shularga havas qilib, yaxshi ko'rib shularni uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman deb she'r yozib berdi bizga. Men o'zbek qizlarini juda ham hurmat qilaman. Hali kelajakda biz o'zbek qizlari